Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ratsioningizga zaytun moyini kiritish uchun 8 sababni aytib o'tamiz. 1. Zaytun moyi mana to'yinmagan yog'larga boy. Zaytun mevasi tarkibida omega 3 va omega 6 kabi 14% to'yingan va 11% monoto'yinmagan yog'lar mavjud. Eng muhimi mevada monoto'yinmagan oleik kislotasi mavjud bo'lib, u meva tarkibining umumiy 73% ini tashkil etadi. 2. Zaytun yog'ida noyob antioksidantlar mavjud. Qo'shimchalarsiz toza zaytun moyi juda to'yimli hisoblanadi. Uning tarkibida muhim yog' kislotalaridan tashqari K va E vitaminlari, shuningdek surunkali kasallik xavfini kamaytiradigan kuchli antioksidantlar mavjud. 3. Zaytun moyi yallig'lanishga qarshi xususiyatlarga ega. Tanadagi surunkali yallig'lanish diabet, artrit va Alzheimer kasalligiga olib kelishi mumkin. Zaytun moyi alikantal tufayli yallig'lanishni kamaytirishga yordam beradi. Alikantal ibuprofen kabi ishlaydigan antioksidantdir. 4. Zaytun moyi artrit bilan kurashishga yordam beradi. Reumatoid artrit. Bu immunitet susayganda tanadagi sog'lom hujayralar va bo'g'imlarni zararlovchi autoimmun kasalligidir. Ovqat tarkibidagi zaytun moyi antioksidlovchi stress va yallig'lanishni kamaytirishga yordam beradi. 5. Zaytun moyi diabet xavfini kamaytiradi. Olimlarning fikriga ko'ra, zaytun moyi qondagi shakar miqdoriga va insulin sezgirligiga yaxshi ta'sir ko'rsatadi. 6. Zaytun moyi ozishga yordam beradi. Vazn tashlamoqchi bo'lganlar ratsionda yog' miqdori qat'iy cheklangan bo'lishi lozim. Shunga qaramay, olimlar va ovqatlanish mutaxassislari zaytun moyiga boy O'rta Yer dengizi parhezini sog'liq uchun eng foydali va samarali hisoblaydi. 7. Zaytun moyi insultning oldini olishga yordam beradi. Rivojlangan mamlakatlarda insult yurak yetishmovchiligi kasalligidan keyingi o'rinda turuvchi o'lim holatlarining ikkinchi sababi hisoblanadi. 841 ming kishi ishtirok etgan 32 ta tadqiqot natijasiga ko'ra, olimlar zaytun moyi kasallikning rivojlanish xavfini kamaytiradigan monoto'yinmagan yog'larning yagona manbai degan xulosaga kelgan. 8. Zaytun moyi antibakterial ta'sirga ega. Zaytun moyi zararli bakteriyalarni, shu jumladan oshqozon yarasining keng tarqalgan sababchisi Helicobacter pylori'ni ham yo'q qiladi. Shifokorlarning ta'kidlashicha, zaytun moyi ushbu bakteriyaning 8 turiga qarshi kurashadi. Ularning 3tasi antibiotiklarga chidamli bakteriyalardir. Hozircha shular. Kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.